Baxtiyor Vlogs kanalasılar ve daha ingilizler bilen Baxtiyor Abzotta. Bugün sizlerge John Jones haqida kısaca malumatlar verib ötəmiz. Onlar olsa qani get. John Jones 30 yaşıya kadar dünyanın en güçlü turnir UFC'de özün afsanavi izini kaldırıp ülgürgen. Bir-biriden güçlü cengçiler üstüden acayip tarzda qalabalar kazangan. Ve 8 marotaba çempiyonlik kemerini himoya qilgan. Ve rekord natijasini qo'ygan. AQSh, New York shtati, Rochester shahri. Shu yerda 1987-yil 19-iyulda Jonathan Dwight Jones tavallud topgan. New York shtati Edikut shahrida bolaligi o'tgan. Arthur Jones otasi Christian bo'lib, 4 farzandni ham har xil bayramlarsiz sportga qiziqtirib katta qilgan. Oilada bitta opasi, ikkita akasi bo'lib, akalari bilan Amerika futboli va erkin kurash sporti bilan shug'ullangan. 21 yoshligida sevgan qizi homilador bo'lib qoladi va shuning uchun hech narsaga qarab o'tirmay pul topishga harakat qiladi. U masalda mashina haydagan va yonidan qurol topilgani uchun 2 marotaba qisqa muddatli qamoq jazosi belgilangan. Keyin esa u o'zini aralash janglarda sinab ko'rgan. Chunki u erkin kurashda yaxshigina tajribaga ega edi. Bu esa Jon Bon Jonesga dastlabki 6 jangda g'alaba qozonishga yordam bergan. To'g'risi 7 jangda g'alaba qozonadi va shu yilning o'zida UFC'da o'z debyutini o'tkazadi va bu jangda g'alaba qozonadi. Keyingi janglarida Brandon Vera, Vladimir Vadishenko aynan o'sha tirsaklari bilan g'alaba qozongan. Va 2 g'alabadan so'ng unga Dan White chempionlik kamari uchun jang o'tkazishni va'da qiladi. UFC 128 New Jersey. Amerikalik Jones bugun Suyukunni jangda mag'lub qiladi va u 23 yoshida chempion bo'lib rekord natija qayd etadi. Agar videomiz sizlarga yoqgan bo'lsa, like va podpisatsiya tugmasini bosishni unutmanglar. Biz bilan aslo zerikmaysiz.